İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Nima bo'ldi o'zi dadasi? Ha? Hech narsa. Ha, hech narsa bo'lmasa, namuncha qovog'ingizdan qor yog'adi. Oyjon, 2 daqiqaga bolajonimga qarab tura olasizmi? Nimaga? Sen nima qilasan? Haligi tagligi qolmabdi. Shunda do'konga chiqib olib kelay. Shu paytmi? Ha. Shunda ko'chani boshdagi do'konga chiqib, darhol qaytib kelaman, oyjon. Bera qol. Mana. Uzr oyjon. Tez qaytib kelaman. Alo. Alisher, yaxshimisan? Men yashimman. Yashin? Ha, nima gap? Bezovta qilmadimmi? Sen bilan uchrashib gaplashsak bo'ladimi? Yo'q, vaqtim yo'q. Iltimos, og'ayni, qayerdaligini aytsang, o'zim yetib boraman. Gaplashib olaylik, zarur gapim bor, deyapman-ku. Nimani gaplashmoqchiligingni bilib turman, yashin. Lekin foydasi yo'q. Men fikrimdan qaytmayman. Mayli, kelishsak bo'ladi-ku. Biror yo'lni qilarmiz. Bekorga qamalib ketmasin, Alisher. Endi o'zingga kelyapsan. Men seni ogohlantirgandim. Ham meni ogohlantirgandim, yashin. Lekin eshitmadinglar. Bilganinglardan qolmadinglar. Xo'p, bilaman. Hammasiga biz aybdormiz. Uzr so'rayman, Alisher. Faqat bir marta uchrashaylik. Uzr? Bundan ma'no yo'q. Menga bering, dadasi. Nima deysan? Menga bering. Alisherjon, yaxshimisan, kechonim? Qayerdaligini aytki, o'zimiz boramiz. Senda juda muhim gapimiz bor edi. Men bir joyga ketyapman. Gaplashishni umuman iloji yo'q. Alisher, bilasan, bu dunyoda bitta ukam bor. Uni ham taqdiri xos seni qo'lingda turibdi. Iltimos, bahar toshlik qilmagin. Alisher. Yo'q, Alisher. Ko'ngil bo'shlik ketmaydi. G'olib qilgan ishiga yarasha jazosini olish kerak. U qamalmasa, baribir ham tinchlik bermaydi. Hayotimiz iziga tushmaydi. Bunga hojat yo'q. Ko'rdim hojat yo'qligini. Endi shu 4 kun bezovta qilmaydi. Xavotir olmang. Adashasan. Ertaga yana xumoring tutadi. Ertangisi osongina o'tib ketadi. Ha, ko'ramiz. Ozodaga keling, kino ko'ramiz. Uyqum keldi. Nimaga mendan o'zingizni olib qochyapsiz? Xafa bo'lyapsizmi? Xursand bo'lishim kerakmi? Ha, bo'ldi endi. Kechira qoling. Hali tuzalib ketaman. Lekin nima bo'lganda ham qishloqqa ketish fikridan qayting. Men hech qachon u yoqqa bormayman. Xatoyim ham shunda bo'lyapti. Agar qishloqqa ko'chib ketsak, sen bu kasalingdan qutulardin.
Samir aka bu yerdan nima qilyapsiz? Hozir Alisher aka kelib qoladilar-ku. Kelsa kelar. Namuncha qo'rqasan? Mehmonga keldim. Sen buncha vohma qilasan? Mashinada zerikib ketdim. Suhbatingni olay dedim. Hozirgina. Qanaqa suhbat? Hozir Alisher aka kelib qoladilar. Kelsa kelaversin. Jonga tegdi hammasi. Nima? Nima joningizga tegdi? Rejani buzmoqchimisiz? Hech qaysi bir rejam o'xshamayapti. Tushunyapsanmi? Baribir aytganimni qilmayapsan-ku. Alisher tuzoqqa turishga har kuni imkoniyating bor. Lekin hech istamayapsan. Mana bu kameralarni ham chang bostirib yubording. Qilamiz, hammasini qilamiz. Shoshmay turing. Men ularni go'zaldan ajratib olay. Go'zaldan? U go'zaldan ajramaydi. Menimcha u qiyin masala. Siz nima menga ishonmayapsizmi? Ishonaman. Lekin Alisherni go'zaldan kecha olmasligiga ko'proq ishonaman. Men sizga nima dedim? Ana keldilar. Ko'rdingizmi? Namuncha vahima qilasan, och. Nima? Nima qilmoqchisiz? Namuncha qo'rqasan, och deyapman senga. Iya. Alisher aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uydaligingni bilgandim. Ha, haligi sizga yordam kerak emasmikan deb kelgandim. Men narsamni olib chiqib ketgani kelgandim. Nima, ketasizmi? Mumkinmi? Ha, albatta mumkin. Axir bu sizning ham uyingiz-ku. Yana tashab ketdimmi? Uydim bog'im o'zimmi? Aynan o'zim. O'zim o'rgilay senda. O'sha meni bombalog'im. Olaqoch yonim. Oy, voy tovba. Onasi ham namichi kelmayapti. Tovba, bitta taglikni olib olib kelish shunchalik qiyinmi? Ha, quyoncham, to'g'rimi? Ha? Ey jonim. Ha, onasi? Aynan ne bo'lam? Nima bo'ldi? Voy. Nima bo'lardi? A bu bola kerakmas deyotgandi. Jonim mani. Endi o'zing to'ymay qolding. Voy, mana voy Usmonjonim. Sizga kim aytdi, a? A bolada nima ayib? A bu bolani qarang. Bu sog' bo'lsa, a? Farishtadek bo'lsa. Ha, buni yomon ko'rib bo'ladimi? Xayrli kech jonim. Xayrli kech, yaxshimisan? Nega unaqa gapiryapsiz? Oldingizda kimdir bormi? Shunaqaroq. Qayerdasiz? Bir joydaman. Yana o'sha kvartirangizga bordingizmi? Durdona bora yoningizda. Yo'q. Lekin kiyimlarimni olib ketgan keldim. Yolg'on gapirmang. Narsalaringizni olgani borgan bo'lsangiz, u ham kelganda kalit olib qolgan. Yo'q, kelmadi. Aldayapsiz, men hozir boraman. Ey, qo'ysang-chi. A bo'pti, istasang-ki, shu yerda kutib o'tiraman. Yaramas, men u qizni o'ldiraman hali. Go'zal, men narsalarimni olib olay, senga qo'ng'iroq qilaman, xo'p? Ichimni qizdirib yo'qolib qolmang yana. Mayli. Xo'p dedim-ku senga. Tezlashtiring. Mayli. Alisher aka, iltimos. Bir daqiqaga gaplashib olaylik. Xo'p. Siz rejalaringizni buzib yubordim-a? Hech qisi yo'q. Hech narsa bo'lmadi. Qanaqasiga bo'lmaydi? Mana ketyapsiz-ku. Shunchaki boshqa uy topishimga to'g'ri kelyapti. Muammo yo'q, hammasi joyida. Iltimos, kechiring, Alisher aka. Oldingizda juda xijolatdaman. Aytayapman-ku, kechirim so'raydigan hech narsa bo'lgani yo'q. Bo'ldi, bo'lar ish bo'ldi.
Onda gitmeyin. Uzur, ilacım yok. Gitişim gerek. Nima, xotiningiz qo'ymayaptimi? Aytmoqchimanki, go'zal qo'ymayaptimi? Gap go'zalni o'zida emas. Barbar, bu yerda turishim to'g'ri kelmas kerak. Sizlar barbar urushib qolaverasizlar go'zal bilan. Yaxshi ish bo'lmadi-da. Sen xijolat bo'lma. Hali yana gaplashamiz. Men shunda yotoqxonaga kirib, kiyimlarimni olib chiqa qolay. Ahmoq. Qovun tushirding, Durdona. Ey jonim mani, ey jonim mani oppoqim. Gapim, ana to'ydagi gapim. To'ydaysa, to'ydaysa. Nima qilasiz, to'ydaysa. Alisherning yoshligi esimga tushib ketdi, dadasi. Ey jonim mani, ey seni qara. Bo'ldi kelin, o'zingizni qo'lga oling, yig'lamasiz-chi. Hali hech narsa qilib bo'lgani yo'q. Nima o'zi motam tutib oldinglar sizlar? O'zingiz umid yo'q dedingiz-ku. Endi nima qilaman? Tirik beva bo'lib qoldim. Bechora ukam. Shu yoshda qamalib o'tirsa-ya. Eng gullagan payti. Eng o'yin kulgi qiladigan yosh payti deya. Necha yilga qamalarkina? Bilmadim. Menga bunaqa savollar berma. O'zi shundoq ham sizlarni tinchlantira olmayapman. Chidolmayapman-da, nima qilay? Opajon. Men ukangizni yaxshi ko'raman. Ular sizga ishonmayman. Qanday qilib bo'lsa ham yo'lini topaylik. Ularni olib qolaylik. Nima qilib bo'lsa ham. Uyni sotibmi? Kafeni sotaylik. Men uyimni. Pocha, men uyim bor. O'shani sotaylik. Nima qilsangiz qiling. Lekin biron bir yo'lini topmasak bo'lmaydi. Kelin, gap pulda emas. Gap pulda bo'lganda bor butimni sotib, ukamni borib qutqarib kelgan bo'lardim. Qani edi shuning imkoni bo'lsa. Endi bu yerda pul rol o'ynamayapti. Hamma ish ustida o'sha Anvar aka turibdi. Sudya ham, tergovchi ham o'sha Anvar akaning shogirdlari. Bizdan pul olib, ular ustozini sotmaydi. Lanat, isqirt Anvar o'lib ketsa yaxshi bo'lardi shu Anvar. Shuncha kasal bo'lmab o'lmadi iflos. O'lganda shu muammolar bo'lmasdi. Bas qil Zarnigor. Tur, undan ko'ra uyga ketamiz. Hech qayoqqa ketmaymiz. Zarnigor. Shu yerda qolamiz. Kelini bir o'zini tashlab ketmaymiz-ku yashin aka. Mayli, men bu yerda qolmasang kerak deb o'ylagandim. Qolamiz, shu yerda qolamiz. Siz ham qolasiz. Xo'p, bo'pti, asabiylashmanglar. Yig'lashib bas qilinglar, bo'ldi. Men sizlarga hozir suv olib kelaman. Xafa bo'lmay keting. Yo'q, nimaga xafa bo'laman? Senga rahmat, shuncha yordam berding. Qo'ysizchi. Turgan bo'lsangiz, haqqini to'ladingiz-ku. Baribir rahmat. Mayli, qo'ng'iroq qilib turarsiz. Yo'qolib ketmasiz, ha? Ko'ramiz. Mayli, gaplashamiz hali. Rahmat, Alisher aka. Charchamang. Sog' bo'l. Agar fikringizdan qaytib, shu uyda yashamoqchi bo'lsangiz, darrov ayting. Men hozir hech kim olmay turaman. Rahmat. Bo'pti. Mayli, yaxshi qol. Hammasi rasvo bo'ldi. Nima rasvo bo'ladi? Unga rosa o'rganib qolibsan-a?
Nima rasva bo'ladi? Rejamizda. Endi nima qilamiz? Hech narsa qilmaymiz. Hech narsa rasva bo'lgani yo'q. Menga qara, har qanaqa vaziyatda ham kayfiyatingni tushirma, ishni amalga oshiramiz. Bugun bo'lmasa ertaga. Shashtingni pasaytirma, tushundingmi? Sela bo'lmaydimi? Nima bo'ldi yashiniga? Gaplashdingizmi, nima deyshti? Hammasi hal. Sal turib, kirishga ruxsat berishadi. Yaxshi, nima qilib bo'lsa ham uni ko'ndirishimiz kerak. Albatta, xudo xolisi ko'ndiramiz. Men kirib chiqay pochcha. G'olbakani ko'ray. Sanam u bilan gaplashib olishim kerak. Men gaplashaman. Men aytaman hammasini. Kelin, shunchaki aytgan bilan ish bitib qolmaydi. Unga allaqachon aytilgan, lekin u ko'nmayapti. Lekin ko'ndirish kerak. Ha, uni ko'ndiraman, pochcha. Kirib chiqay, ko'rmasam bo'lmaydi. Kelin, tushunmayapsiz. Siz uni ko'ndira olmaysiz. U sizni eshitmaydi. Pochcha to'g'ri aytibdilar. Eris faqat yashinakamni eshitadi. Siz bilan men emas. Qo'rqayapman. Qo'rqayapman. Ularni boshqa ko'rmasamchi? Unaqa bo'lmaydi. Men nima qilib bo'lsa ham uni ko'ndiraman. Bu oxirgi imkoniyat. Buni qo'ldan boy berish kerak emas. To'ppa to'g'ri. Unga tushuntiring, yashinaka. Aytaman. Uni majburlaydigan hamma gapni aytaman. Bir amallab ko'ndiraman. Oy. Alisher. Alisher. Vay tavba. Oh yeah. Abi nima yotish? Ha? Nega bu yerda yotibsan, bolam? Shu yerda uxlab qolibman. Ha, ana kir, mehmonxonaga kirib uxla, bolam. Ha? Yo'q, yotmayman. Ketishim kerak. Soat necha bo'ldi, oyi? Ha, qayoqqa borasan? Bugun go'zal bilan nikohdan o'tishimiz kerak. Ha, shunaqami? Bolam, oxiri orzuingdagi qizga erishar ekansan-da, bolam. Shunaqa oyi. Ha, menga qara, qaysi payti bo'ladi, qayerda bo'ladi, keyin uyga olib kelasanmi kelinni? Bilmadim oyi. Hali unisini o'ylab ko'rganim yo'q. Voy. Ha, uyga olib kelmasang, qayoqqa borasan? Bir muddat shaharda yashab turarmiz. Keyin qolganini o'ylab ko'ramiz. Aytgancha bugun sud ham bor. G'olibni sudi. Ay xudoyim ey. Shu yaramas boladan qutular ekanmiz deb bolam. Qutulamiz xudo xohlasa qutulamiz. Bo'pti men yuvinib chiqa qolay oyi. Bo'pti bor. Nodira. Senga nima bo'ldi? Ahvoling yaxshimi, Nodira? Yo'q. Juda yomonman. Yomon bo'lib ketyapman. Qayering og'riyapti, nima bo'lyapti? Tez yordam chaqiraymi? Yo'q, chaqirmang, chaqirmang. Nega, tinchlikmi? Umr tutyapti. Dorini xubori tutyapti. Iltimos, sizda dori yo'qmi? Menda dori nima qilsin?
Barbara aytganim bo'pti da, ko'rdingmi? To'xta. O'lib qolaman hozir. Hozir suv olib kelaman. Hozir. Telefon ham qilmay qo'ydingki? Hali ham xafamisan menda? Xafa bo'laman-da. Nima, darrov kechirib yuborishim kerakmi? Yaramas, borsang chiroyli qilib sochlaringni turmaklab qo'yardim. Bitta soch turmaklash bilan qutulib keta olmaysan. Xo'p, unda nimani istaysan, ayt. Kechirsang bo'ldi, aytganingni qilaman. Qiynalib ketdim. Necha kundan beri telefon qilmaysan. Xo'sh, kuyov bola qanaqa? Yarashib oldinglarmi? Yarashdik. Yarashmasdan nima ham qilardik? Shunaqa bo'lishi aniq edi o'zi. Baribir bir-biringlardan kechib keta olmaysizlar. Hadi. Buni ustiga bugun nikohdan o'tishimiz kerak. Voy, zo'r-ku. Unda bilib ketmanda. Ha, lekin qoldirilishi mumkin. Bugun g'olibni sudi bo'larkan. G'olib? Alisher akaning xotinini jazmanimi? Ha, o'sha ahmoq. Mayli, ularni eslab kayfiyatimizni buzmaylik. Homilang yaxshimi? Kichkintoy katta bo'lyaptimi? Katta bo'lyapti. Tayyorlan, ketamiz. Qayoqqa? Qayoqqa bo'lardi, sudga boramiz. Nima xabaring yo'qmi? Ha, yodimdan ko'tarilibdi Alisher aka. Bo'la qol, kech qolmaylik, bo'l. Alisher aka, bolani nima qilamiz? Oyimga beramiz, qarab turadilar. Haligi. Meni oyimga tashlab ketsang-chi? Nimaga sen oyi? Shunchaki oyjonga berishga uyalyapman. Haligi oyimga tashlab ketsam beminnatgina qarab turardi-da. Beminnat? Nima sen bu uyda minnatli yashab yurgan ekansan-da? Yo, men unaqa demoqchi emasdim. Sal mundoq mana bu miyangni ishlatib gapir gunlora shunchalik ham befarosat bo'lasanmi? Shu uyda yurganingga oyim ruxsat berganlarga shukr qilgin. Ahmoq. Alisher aka, men unaqa demoqchi emasdim. Olchonim. Ancha o'zing kelib qoldingmi? Qayerda kelaman? Battar bo'lyapman, Ozod aka. Ke, mana u suvdan ichib olgin. Ichmayman. Ichim suvga to'lib ketdi. Nima foydasi bor buni? Olib keting. O'lib qolaman hozir. Xudo o'zing sabr ber. Nodir, ko'rdingmi, Zahra qotil seni nima ahvolga solib qo'yapti? Hozir menga ma'ruz o'qiydigan paytmi? Iltimos, Ozod aka, biror narsa qiling. O'lib qolaman hozir. Yo'q, Nodira, qo'ygin. Meni bunga majburlamagin. Ozroq chidagin, o'tib ketadi. Chidolmayman. O'lib qolsam nima qilasiz, a? Uni qayerdan olarding? Dorini kimdan olarding? Hozir telefon. Nima telefon? O'sha yerda. Kimning raqami? Oxirgi. Qaysi raqam? Kecha-kechasi oxirgi marta gaplashgan raqamimga qarang. Hozir, mana. Mana qilyapman. Nega sen advokatning gapini inkor qilyapsan? Chunki bo'lmagan gapni gapiryapti. Bo'lmagan gap emas, bo'ladigan gap. Tushun. Shu choradan boshqa choramiz yo'q. Bilasiz, men Gulnoraga tuhmat qila olmayman. Gap tuhmatda emas, g'olib. Hozir boshqa yo'ling yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham shunchaki qamalib ketavermaysan-ku. Xo'p, qamalmayman, lekin bunaqa yo'l bilan qutulib qolish niyatim yo'q. Boshqa birorta yo'lini topish kerak. Uka, boshqa yo'li yo'q. Bir soatdan keyin sud boshlanadi. Qanaq qilib boshqa yo'l topamiz? Yo, o'sha advokat biror nima o'ylab topa olmayaptimi boshqa? Boshqa biror imkoni bormi? Advokat bor imkoniyatdan foydalanyapti. Xo'p.
Sen ise bunu inkor qilyapsan. G'olib qaysarlik qilma. Hozir biz unaqa vaziyatda emasmiz. Hozir nima qilib bo'lsa ham seni bu yerdan chiqarib olishimiz kerak. Men o'zim atadan qilayotganim yo'q-ku. Hozir shuncha odam oldiga chiqib Gulnorani men bilan o'zi rozi bo'ldi, men bilan ketishga deya olmayman-ku. Sharmandalik-ku bu, pochcha. Keyin qanaqa qilib men o'zimni kechira olaman, xo'p. Shuncha odam oldida tuhmat qilib qanaqa boshimni ko'tarib yuraman, pochcha. Sharmanda bo'lsa bo'laversin. O'lmaydi. Menga qara. Sen ozodlikda qolasan. Undan keyin kechirim so'rab olaverasan. Bo'lmaydi. Iloji yo'q. Nega iloji yo'q? Bo'ldi, qahramonlik qilma. O menga qara, ichkariga kirib ketsang, sana mo'yla qolib, beva bo'lib qoladi bechora. Menga qara, hech bo'lmasa opangni o'yla. Bizni deb qancha qiynaldi bechora. Meni deb 5 yil qiynaldi. Sen qancha azob berdi unga. Endi kamiga seni qamoqdan chiqishini kutib o'tirsinmi? O'shalarni o'yla hech bo'lmasa. Pochcha siz tushunmayapsiz. Agar hozir men shunaqa deb Gulnoraga tuhmat qiladigan bo'lsam, Alisher uni kechirmaydi-yu. Ko'chaga haydab soladi-yu. Ana. Ko'chaga haydab solsa, sen unga uylanib olasan. Mana senga imkoniyat. Xo'p, men shunaqa qildim ham deylik. Keyin kimga qamal ketsa nima bo'ladi? Shu gaplarni aytganimdan keyin ham qamal ketsa nima bo'ladi? Ko'chada qolib ketsa nima bo'ladi? Undan tashqari butun qishloqni nima deydi? Buzuq deydi. O'zi shunda ham u haqda gaplar yetarli. Men uni qila olmayman, pochcha. G'olib. Shunaqa qilasan. Kim nima desa desan. Uni nomi shundoq ham tuzuq bo'lgani yo'q. Ey, menga qara. Ikkaling ham gap bo'lgansan. Bo'ldi, qaysarlik qilma. Pochcha. G'olib dedim. Siz hozir shu gaplarni aytayapsizmi? Ha, g'olib. Shu gaplarni men gapiryapman. Qamalmasliging kerak. Chunki qamaladigan ish qilmagansan. Odam o'g'irlash bilan sevganini yoki bolasini onasini olib ketishni juda katta farqi bor. Ey, ko'p gapirma, bo'ldi. Ocha, iltimos. Gap tomon, bo'ldi. Qara bola, xato qilib qo'yma. Go'zal. Go'zal, bilaman uydasan, och. Go'zal. Go'zal, eshigini och. Nima gap? Sizga nima kerak? Go'zal, chiqing, gaplashib olaylik. Mana shu gaplaringiz shunaqangi jonimga tegib ketdi. O'zingiz charchamadingizmi, ey? Go'zal, to'g'risi o'zim ham charchadim. Chiq, oxirgi marta gaplashib olaylik. Siz bilan oxirgi martasi bo'lmaydi, bu aniq. Boshimni og'ritmang, keting bu yerdan. Iltimos, go'zalim. Tashqariga chiqa qo. Oxirgi marta sen bilan gaplashib olaylik. Menga qarang, ey yaxshi yigit. Men endi birovni xotiniman. Agar yana shunaqa qilsangiz, erimni chaqirishga majbur bo'laman. Tushundingizmi? Go'zal dedi. Siz uchun endi go'zal yo'q. O'ldi go'zal, o'ldi. Yo'qoling bu yerdan. Naqa qilma go'zal, iltimos. Bir marta gaplashib olaylik. Darvozani tagida sarg'ayib o'tirmasdan. Oxirgi marta. Bu nima qilganing? Nima qildim? Ha, shu eshikni ochib chiqib gaplashsang bo'ladi-ku. Jonimga tegib ketdi bu odam. Yomon xafa qilding bechorani. Nima, shu xafa bo'ladimi? Shu bezni xafa bo'ladi deb o'ylayapsanmi? Bunda bet yo'q, oram yo'q bunda. Kevuradi. Go'zal, baribir noto'g'ri qilding-da. Nima, suzilib oldiga tushib boravermayman-ku? Ertaga to'yim, shahzoda. Nimaga tushunmaysan? Yana Farhodning yonini olishni boshladingmi? Yo'q, yonini olmayapman. Men seni o'ylab gapiryapman. Meni o'ylasang, men tomon bo'lib tur. Men o'zim bilaman nima qilishni. Bundan keyin yana oldimdan chiqsa, Alisher akani chaqirib unga aytib beraman. Kerak bo'lsa militsiyaga beraman. Qanchalik jonimga tekkanini sen tasavvur ham qila olmaysan. Nega unaqa qarayapsan?
Seni qanchalar qattiq sevishini o'ylab qoldim. Sevmay o'lsin. Hayotimni barbod qildi. Kela qolmaydimi endi? Nodiran ahvoli nima kechdi ekan? Mana doğru. Sen kechagi xiyobondagi yigitmisan? Ha, shunaqa. Nodiran ahvoli yaxshimi? Nima ishing bor uning ahvoli bilan? Nega unaq qilding? Hali sen ustimdan kulib oldimga kelganmiding? Menga qara. Umuman sen o'ylagan narsa bo'lgani yo'q. Shunchaki mendan yordam so'radi. Xo'p, yordam so'ragan bo'lsa, nimaga unaq qilding? Kecha soppa-soq yurgandi. Lekin sen unga dori berding. Yetmaganiga uyga jo'natib yubording, to'g'rimi? Menga qara, men dori berganim yo'q. Sen oldingdan ketgandan keyin o'zim ham topa olmay qoldim. U meni ham aldab ketdi. Voy! Aldama. Menga qara. Gapni ko'paytirma. Undan ko'ra dorini ol. Borib xotiningga qara. Tag'in borguningcha o'lib qolmasin. Siqirt. Sen bilan hali yana gaplashamiz. Loh. Alisher aka. Iltimos, erimni qutqaring. Qamalib ketishiga yo'l qo'ymang. Uzr, buni iloji yo'q. Nega? Nega iloji bo'lmaydi? Axir hammasi sizning qo'lingizda-ku. Kechon, iltimos, unaq qilmanglar. Yosh umri jo'lmak bo'lib ketmasin. Hali yosh juda ham. Mana qonuniy chora ko'riladi. Meni sizlar bilan ishim yo'q. Iltimos, unaq qilmanglar, Gunorajon. Aytgin o'zing. Senga zarar yetkazgan yo'q-ku, to'g'rimi? Qo'lini uchun ham tekizmagan-ku. Bir narsa desang-chi. Menga qarang. Har xil gaplaringizlar bilan bu yoqda aljiramanglar. G'olib nima qilgan bo'lsa aybiga yarasha oladi. Gapni ko'paytirmanglar. Alisher aka, iltimos. Yolvoraman. Istasangiz qo'lingiz bo'lay. Faqat erimni qamatmang. Ularsiz men nima qilaman? Beva qolaman-ku. Nima desangiz qilaylik. Xohlagan pulingizni beraylik. Ha, ayt. Nima istaysan o'zi? Nima istaysan, ayt Alisher, istaganingni so'ra. Faqat g'olib qamanmasa bo'ldi Alisher. Yaxshi. Nima istashimni aytaym? Ayt. Ha, ayting. G'olib qamalib meni ko'zimga boshqa ko'rinmasligini istayman. Bo'ldimi? Yur. Alisher. Assalomu alaykum, opa. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Eshik ochiq ekan, kirib kelaverdim. Alaykum assalom, keling. Voy voy, meni asal toyim. Naveram kelgan ekan, shuni ko'rishga chiqdim. Mana ko'ring, naberangizni. Voy, meni asal bolam. Bu usin erka toyi. Kap katta bo'lib qopsiz-u. Gulnora bilan Alisher sudga ketishdimi? Ha, sudga ketishdi. Butun dunyoga sharmandamiz chiqdi. Nega unaqa deysiz, opa? Nimaga sharmanda bo'lar ekansiz? Qanday sharmanda bo'lmaysiz? G'olib kelinni o'g'irlab ketib, 2 kun olib yurgandan keyin butun shahar biladi-da. Hamma bilmaydi, opa. Faqat suddagilar bilishadi, xolos. Sizlarni hech kim bilmaydi. Bu sud bildi degani, butun dunyo bildi degani. Shuni bilib qo'ying. O'zi boshimni ko'tarib yurolmaydigan qilib qo'ydilaring butun mahallada. Sizlar bilan quda anda bo'lgan kunlarimga ming la'natlar bo'lsin. Qayoqdan ham miyamizga keldi shu qarindosh bilan quda bo'lish. Sharmanda qivordilaring. Bola jonim meni. Dada. Go'zal, uydamisizlar? Ha?
ki? Tinchlikmi mi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vaalaykumassalom. Bu yerda nima qilyapsan? Shu yo'lim tushgandi, bir ko'rib o'tay degandim. Ha, ering yana haydab yubordimi? Yo'q, nega haydidilar? Aytyapman-ku, sizlarni ko'rishga keldim. Qachondan beri meni ko'rgani keladigan bo'lib qolding? Topa. Agar dadangni qidirib kelgan bo'lsang, dadang uyda yo'qlar. Ko'cha ichib ketganlar. Yo'q, men ularni ko'rgani kelmadim. Men sizlarni oldinglarga keldim. Go'zal uydami? Senga tushunmayapman. Go'zal nima qilasan? Urushmoqchimisan? Nega urushaman? Shunchaki salomalik qilib, tabriklab qo'yi degandim. Yaqinda to'yiku. Iltimos, ichkarida o'tirib gaplashaylik. Sen bilan nimaning gaplashishimni bilmadim-u. Mayli, ichkariga yurchi. Xo'p. Ozod aka, sal qolda mendan ajralib qolardingiz. Bilasizmi, ko'zimga o'tib ketgan qarindoshlarimiz ko'rindi. Siz xafa qilib qo'ydimi? Yo'q. Nimaga unda gapirmayapsiz? Men bilan gaplashgingiz kelmayaptimi? Menga qarang, Ozod aka, nima bo'ldi sizga? Endi bu narkomanni nima qilaman? Qanday qilib qutulaman deyapsizmi? Men tuzalaman. Va'da beraman sizga. Xudo xolisa albatta tuzalib ketaman. Faqat ozgina chidashim kerak. Bardosh berishim kerak. Qayerga ketdik-na? Ko'rdingmi o'g'lim? Men senga nima degandim? Xotining odam bo'lmaydi. Bilganini qilib yuribdi, ko'ryapsanmi? Ha, lekin nimandir o'ylab ketgani aniq. Qayerdaligini bilishim kerak. Xavotir olyapman. Namuncha xavotir olasan? Yosh bolamas-ku? Ha, mashinani minib ketganda, shunga xavotir olyapman. Hali mashinani ham minib ketdimi? Hada. He, endi haddidan oshibdi. Tavba qildim. Bo'ldi. Mashinangdan kechaver. O'g'irlab ketgan. Oyi, bunaqa gaplarni qayerdan topas? Bor gapni aytyapman-da. Alo. Alo. Hilola, yaxshimisan? Nimaga telefoningni ko'tarmaysan? Qayerga ketib qolding? Ahvoling yaxshimi? Senga hech narsa qilmadimi? Yaxshiman, yaxshiman Nodir aka. Hammasi joyda. Uzr, mashinangizni olib ketgandim. Boradigan joylarim bor edi. Qayerdasan o'zi, tinch yuribsanmi? Ha, tinchman. Hozir dadamnikidaman. Dadangnikida? A shuni aytib ketsang bo'lmaydimi, Hilola? Uxlayotgandingiz. Keyin telefonim o'chib qoldi. Yoqqanimga ko'p bo'lmadi. Qo'rqitib yubording, Hilola. Nega qo'rqasiz? Bo'pti, tezroq kel uyga. Yo'q, borib olib kelaymi? Yo'q, yo'q, o'zim boraman. Xavotir olmang. Ha, bo'pti. Xo'p. Xudoga shukr, tinch ekan. Qayerda ekan? Dadasinikida ekan. Tavba, hozirgi qizlarga hayronsam. Xohlagan ishini qilib yurishadi-ya. Erim xavotir olib telefon qilyapti. Ne xavotir oladi? Nima aytmasdan kelganmi deng? Ertalab ketayotganimda uxlayotgandi. Juda uyquchida. Menga qara. Sen bosh mashinadan yiqilib tushmaganmisan? Voy, nega unaqa deysiz? Keyiningdan beri tirjayasan. G'alati-g'alati gaplar gapirasan. Begona emasmiz deysanmi? Tushunmayapman senga. Men ham shuni sizga tushuntira olmayapman. Londa qilib aytganda, yaxshimizmi, yomonmizmi? Dadam orqali biz siz bilan bir oila deyapmiz. Shuning uchun gina qudratlarni unutsak. Yo'q. Sen qiz endi oshib tushding. Yana nimani o'ylading? Nimani rejalashtiryapsan? Men hech narsani rejalashtirganim yo'q. Shunchaki qilgan ishlarim xatoligini tushunib yetdim. Hozir bilasizmi nima desam ekan? Hayotning asl mohiyatini tushunib yetdim.
onamdan keyin yolg'izlanib qoldim. Xuddi hech kimim yo'qdek. Dadam bilasiz, baribir erkak kishilar. Ko'pincha e'tiborsiz qoldiradilar. Meni, siz bilan go'zalni ham. Ochig'ini aytsam, go'zalga hasadim kelyapti. Hammasi sizni deb. Meni deb? Ha. Siz unga shunchalik mehribonsizki, uni yonini olib, uni sevgan insoniga yetishtirish uchun u uchun kurashib, hatto dadamga ham qarshi chiqdingiz. O'z eringizga qarshi chiqdingiz. Bu har qanday ayolni ham qo'lidan kelavermaydi. Qani endi meni ham onam bo'lsa. Onam juda ham yaxshi edilar. Nolimayman. Men uchun juda ham vaqtli o'tib ketdilar. Hali ancha kerak edilar meni hayotimda. Bo'ldingiz. To'xtanglar. To'xta. Erim senga tegdimi? Qo'lini uchini tekkizdimi? Ah, tekkizgani yo'q, to'g'rimi? Nega uni jinoyatchiga chiqarib qamartib yubording? Ey, aljiramagin. Biz hech narsa qilganimiz yo'q. Sud hal qiladi hammasini. Sizlar shikoyat qildinglar. Hammasini sizlar qildinglar. Qanaqa odamsizlar o'zi? Insofingiz bormi? Alisher aka erim qamalyapti. 5 yilga ya. O'z buncha vaqtmi 5 yil? 5 yil. 5 yil men nima qilaman? Bir o'zim beva bo'lamanmi? Men bilmayman. Nima qilgan bo'lsa, aybiga yarasha jazosini olyapti. Meni boshimni og'ritmagin ketgulora. Men sizlardan rozi emasman. Bilib qo'y. Xudodan so'rayman. Hech qachon baxtli bo'lma. Ilohim, siz ham qamalib keting. Meni boshimga nima tushgan bo'lsa, seni ham boshingga tushsin. Sizlardan nafratlanaman. Hali hammasi uchun qasdimni olaman. Bo'ldimi? Tugadimi gaping? Hali ham shu yerdamisan? Yaramas. Niyatingga yetdingmi? Vijdonsiz ko'nging to'ldimi? Pas. Seni ham boshingga tushsin shukrlar. Xudoni o'zi bersin jazoingni, ilohim. O'zini bosyapman senga. Ukamni boshini yeding. Ha, hoy, shu yerdami deysiz? Ha. Kel qizim. Nima bo'ldi? Hilola keldi. Hilola keldimi? Qani u? Ketdi. Nega kelganini aytsam, og'zing ochilib qoladi. Nimaga? Nima dedi? Yana nimani boshlabdi bu yaramas? Bir oilamiz, bir-birimizga mehr oqibatli bo'laylik. Bordi keldi qilib turaylik deb ketdi. Hazillashyapsizmi oyi? Yo'q, hazillashganim yo'q. Shunaqa deb ketdi. Oyi, tag'in siz gaplarga ishonib o'tirganingiz yo'qmi? Qizim, nima deb o'ylashni ham bilmay qoldim. Oyi, bularni hammasi bo'lmagan gap. Buni yana navbatdagi boshlagan nayrangi o'yinlari bo'ladi. Men ham shunaqa deb o'yladim. Hozir oyi Alshiraga qo'ng'iroq qilyaptilar. Alo, eshitaman Alshiraga. Go'zal, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Uydamisan? Ha, uyda. Ha. Hozir boryapman, tayyorgarligini ko'rib tur. Nimaga tayyorgarlik ko'ray? Nimaga bo'lardi? Bugun nikohdan o'tishimiz kerak. Siz hozir kelyapsizmi? Ha, hozir boryapman. Gulnorani uyga tashlaymanda, keyin o'taman. Yaxshi, xo'p. Bo'pti. Nikoh o'qitgan ketyapsizmi? Ha. Alshir aka, men ham boray. Nima? Men ham boray deyapman. Esing joydami seni? Senga nima bor u yerda? Borgim kelyapti. Qo'ysangchi Gulnora, bo'lmagan gaplarni gapirma. Men hazillashmayapman. Bormoqchiman deyapman. Olib boring. Menga qara. Menga muammo kerak emas. Nima bo'lgan taqdirda ham men go'zalga uylanaman. Yo'q, men janjal qilmoqchi emasman. Qasam ichaman. Halal bermayman. İltimos Alisher aka, olib boring.
Sen geldin mi? Boru yok da. Borgim geliyordu, bilmiyim. Nima farkı var, barbir kundoş bo'laman. Shunchaki nikoh o'qitganingizni ko'rmoqchiman. Qo'rqmang, hech qanaqasiga janjal bo'lmaydi. Iltimos, meni ham boring. Shayton isidan, nafs o'sidan qocholmay qolgan. Tökülgen, bugün keçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namus sizlerge, yalgan mı namus, taşlep getirgen ey kadri tökülgen.